mı, kurt mu? Mene kolumdan kegençe hizmet kıldım. Avalı hamile razı buruydu. Ve eğer sizlerde, misal için, menge nisbeten layıkat bulsa, umumun şu yerde az günü bulsa, bir ustazlı ikhla olgan bulsam, ben bitti dua kılmak için. Eğer razı bulsa. Amin. Hani ilahı amin. Bergen bilimlerimi hammasiga mendan merosim. Fakat bizim dinimiz, milletimiz için manfaatli bo'ladigan bilim bo'lib, sizlarni hayotingizni go'zallashishini xohlayman. İlohim, shunaqa kunlarga yetaylikki, o'zbek biznesmeni kim degan paytda bemalol mana shu o'tirgan insonlarni ko'rsatishlik nasib qilsin. Bizdan ham har bittasi, har bitta bergan ko'nikmon bo'lsin, bilimim bo'lsin, hammasi sizlarga yuqsin. Mendan ming roziman. İlohim, nimaiki yaxshi niyatda qadam bosgan bo'lsanglar, hammasiga yetib beraman. Alloh omin. Sizlar eng zo'ri bo'ling aka. Rahmat. Balki boyi gapimni takrorlasam maylimi? O'zingiz ham aytdingiz. Ixtiyor akamni tanimasdim umuman. Ko'rdim ham naqadan gallaritni, tanimasdim, umuman ko'rmagan. Lekin bugungi darslardan boy birinchi tanaffus o'tganidan nima deydi? Muhabbat mehr osh toki. Rahmat. Aslında şu an bir yana kadar vardı. Bana şu şamga kadar, bana şu kop kaldı, baktı. Tez tez, hafizyanlar bir türlü beraberiz. Bu yan sıraya soğuk olsun. Başka yere, yaratıkız. Bize, ben bilgi, ben şahsen uzun bilgiyle geldim. Kimlerle dersi ekranı, kimlerle dersi şopping etmiş gelen çıkıdım. Yok dedim, ben shoppinge gitmişim gerek. Hayır, özür. Rahmet oke. Ya. İhtiyar oke. Ben ne demek istiyorum? Ben bir saat oturduğumdan ki, ben götte oturuşum gerek. Rahmet kattıkın, rahmet. Rahmet. Şogirdlarni ichida, umuman meni o'quvchilarim ichida bir o'zgachasi bo'lib turibdi. Abim ya, ya. Nasılsın? Roppa-rosa bir yil oldin, bizi treninglarimizga kelgan paytlarida niyat qilib ketgan ekanlar. Mehmonxonada mana shunaqa sharoit qilgani mana shaxsan meni o'zimni tajribamda mana birinchisi bo'lib turibsiz. 2021 birinchi marta tanishganmiz siz bilan. O'shanda biz shaxsiy rivojlanish strategiyasi bilan shaxsiy brend darsini o'tganmiz. Bir kunning ichida. Qanchalik foydali bo'ldi? Mana ketdingiz, mana 2023 ga keldik hozir. Merhabalar, kolay gelsin. Bir cappuccino alabilir miyim lütfen? Küçük boy, ekstra shot. Ekstra shot alın. Merhabalar. Günaydın. Kartı ödeyeyim. Assalomu alaykum, xayrli tong, hurmatli do'stlar. Ertalab soat 8. Bugun xudo xohlasa bizni shogirdlarimizdan biri Gidroplast kompaniyasini asoschisi mana shu Turkiyaga deyarli mana 30 ga yaqin dilerlari bilan mana shu aynan bizni treninglarimizni olish uchun keldilar. Mana shunaqa bir tadbirkorni xudo xohlasa o'z tadbirlariga boramiz inshaalloh. Mana ertalab soat 8. Onda tadbirimiz boshlanadi. Hozir mana sekin tongni boshlab oldik. Xudo xohlasa mana hozir yo'lga tushamiz. Shunaqa o'rtoqlar. Shunaqa. Xudo xohlasa mana bugungi bo'ladigan tadbir bu men uchun bir shogirdlarni ichida, umuman meni o'quvchilarim ichida bir o'zgachasi bo'lib turibdi. Nimagaligini tushuntiraman, chunki roppa-rosa bir yil oldin bizi treninglarimizga kelgan paytlarida niyat qilib ketgan ekanlar. Men o'zimni komandamni, o'zimni butun O'zbekistondagi dilerlarimni yig'ib Istanbulga olib borib dam oltiraman, ustozni taklif qilaman, mana shu darsliklarni hammasini yana boshqatdan aynan meni komandamga, mana shu kompaniyamizga o'tib beradilar degan bir niyat qilgan ekanlar. Mana bugun xudo xohlasa nasib qilib turibdi.
1-2 soatdan keyin xudo xohlasa yana boshlaymiz o'rtoqlar. Qarang, har xil biznes klublar keladi. O'sha milliard klubiga bu joyda bir chiqish qilib berdik. Millat umidi klubiga mana Antaliyada chiqish qildik. Va boshqa-boshqa kichik-kichik klublarga ham demak, mana shunaqa treninglarimiz o'tganmiz. Har xil kompaniyalarga o'tganmiz O'zbekistonning o'zida. Bu joyda faqat kompaniya holatida emas, har xil tadbirkorlar yig'ilgan paytda. Restoranlarda, boshqa bir mehmonxonalarda. Lekin bitta kompaniya egasi butun dillerlarni yig'ib olib kelishligi meni o'zimni birinchi marta bo'layotgan holat. Bu men uchun juda quvonarli holat. Eng muhimi, meni o'quvchilarim ichidan mana shunaqa demak, kompaniya rahbarlari chiqayotganidan, ya'ni to'g'ri bir yechimga kelayotganidan juda xursandman o'rtoqlar. Va men o'ylaymanki, bu kompaniyani o'sishida juda katta yordam beradi. Nimaga? Chunki tadbirkorni o'zini o'sgani bu o'zini o'sgani. Lekin yon atrofidagi, ya'ni birga ishlaydigan hamkorlari deyiliga, masalan, dilerlari, ularni o'sishi bu kompaniyani o'sishi demak. Ya'ni kompaniyani o'sishi degan. Va bugun nima o'tamiz? Ya'ni nima dastur o'tamizki, ularda bir yaxshi o'zgarish bo'ladi. Men shaxsan Mansurxonning o'zlari bilan gaplashganimda men o'zim maslahat berdimki, birinchi navbatda maqsad qo'yishni o'rgatishimiz kerak va shaxsiy va biznesda samaradorlikni o'rgatishimiz kerak. Nima uchun? Chunki ko'p holatda birinchi navbatda insonni o'zini maqsadi o'zini oldida birinchi o'rinda turadi. Ya'ni u uchun birinchi bo'lib o'zini maqsadi turadi. Undan keyin kompaniyaning maqsadi turadi. Shuning uchun agar ularning maqsadi yuqoriroq bo'lsa, ya'ni ularning o'sha deylik moliyaviy rejasi balandroq bo'lsa, tabiiyki u ko'p sotuv qilishi kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha maqsadiga erishish uchun. Shuning uchun ham ularning maqsadini birinchi to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi navbatda qilishimiz kerak bo'ladigan narsa bu demak, ularni samaradorligini ustida ishlashimiz kerak bo'ladi. Ham biznesdagi, ham shaxsiy samaradorligi. Nima uchun? Chunki maqsadi katta va samarali ishlaydi. Ya'ni maqsadi katta bo'lgandan keyin uni juda ko'p yillar u maqsadiga erishish imkoniyati ham bor va samarali ishlash imkoniyati ham bor. Shuning uchun mana shu ikkita narsani o'rgatsak, xudo xohlasa, ularni ishlarida unum bo'ladi va ularni maqsadi kattalashgani sayin deylik, o'sha kompaniyani umumiy savdosi, kompaniyani umumiy bir rivojlanishi juda tez bo'ladi. Mana shu narsani hamma xodim ham yoki hamma diler ham bilmaydi. Mana shu narsani hal qila olsak, inshaalloh, men aminman, bir yildan keyingi natijalari oldingilarga qaraganda hech bo'lmadi deganda 5 karra yaxshi bo'ladi. Men bunga aminman. Xudo xolisa, mana boshlaymiz o'rtoqlar. Mansurxon aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men o'zi maqtanib kelyotdim. Bizni bitta shogirdimiz O'zbekistondan Turkiyaga shuncha mana dilerlari bilan birga, mana shu biznesni birga qurayotgan insonlar bilan birga mana shunaqa sharoitlar qilib, mana shunaqa chiroyli joylarda, undan tashqari bizga o'xshagan mana spikerlarni taklif qilib, mana shu tadbirlarni uyushtiryapsiz. Bunga nima sabab bo'ldi o'zi boshida? Mana o'sha narsani bir so'ramoqchi edim. Chunki bu joyda har xil tadbirkorlar ham kuzatadi-da. Bizda boshqa shogirdlarimiz bor. Nima uchun kompaniyani umuman deylik o'sha dilerlar bilan Istanbulga olib keldingiz-u va nima uchun yana ta'lim ham bermoqchisiz ularga? Biz 15 yildan beri shu qurilish mollari, ya'ni santexnika faoliyati bilan men o'zim shug'ullanaman 15 yildan beri. Shu asosiy shu 5 yil ichida o'zimni shaxsiy brendimni qurish va o'zim ustimda yangiliklar qilishga erishganmiz, bir qator katta ishlarni qildik. Alhamdulillah, o'sha biz bu tadbirkorlarimizni olib kelishdan maqsad shu oldiga bir oliy maqsadlar qo'yish, shu
bir yaxshi kelajakda bir yaxshi inson bo'lib shu savdogarligini bir savdo tiplarini oshirib chet el boshqa davlatlar bilan ham hamkorligini oshirish maqsadida ularni o'sha tushunchasi, ilmini, bilimini oshirish maqsadida shu tashkil qildi. Biz mana siz 2021-yil birga siz bilan bir kunlik suhbat bo'lgan bo'lsa ham juda ham ko'p narsani o'zimizga o'zlashtirganmiz, manfaatli bo'lgan. Shunga biz ham shu bugungi kunni shu manfaatli bo'lishi, shu tadbirkorlarimizni qaysidir bir yo'nalishlarda o'zini o'rnini topishi va o'sha hayotdagi o'sha maqsadlari, o'sha qanaqadir oiladadir, ki korxonasidadir, shu ishlarni rivojlanishiga ozgina sababchi bo'lib qolaylik deb shu ishni tashkillashtirdi. Inshaalloh manfaatli bo'ladi. Baraka toping. Chunki sizga o'xshagan tadbirkor o'zi kamda. Men misoli biz bu joyda mana har xil biznes klublar keladi. Har xil mana sizga o'xshagan korxona rahbarlari keladi, xodimlar bilan boshqa. Lekin mehmonxonada mana shunaqa sharoit qilgani mana shaxsan meni o'zimni tajribamda mana birinchisi bo'lib turibdi sizniki. Biz qachon qilganmiz? Biza yo restoranga taklif qilishadi yoki biron-bir joyda deylik qanchadir tadbirkor yig'ilsa u joyga taklif qilishadi. Biznes klublar to'g'ri mehmonxonaga taklif qilishgan, lekin aynan korxonada mana siz hozir birinchisi bo'lib turibsiz. 2021 birinchi marta tanishganmiz siz bilan. O'shanda biz shaxsiy rivojlanish strategiyasi bilan shaxsiy brend darsini o'tganmiz. Bir kunning ichida. Qanchalik foydali bo'ldi? Mana ketdingiz, mana 2023ga keldik hozir. Xudo xolisi. 1 yil bo'ldimi? Bo'ldi, 1 yildan oshiq. U oshiq ham bo'ldi. 1 yildan oshiqroq paytda mana shaxsan sizga nima manfaat berdi shu narsa? Bilasizmi, bu sizni o'sha brend to'g'risidagi tushuncham umuman boshqacha edi mana. Brend ya'ni shaxs o'ziligini tushunib yetganman. Brend deganda bu shu bir nom yoki bo'lmasam bu shu bir logotiplik bir nom deb tushunardim. Lekin o'sha siz bilan bir kunlik ko'rishganimizda umuman shu brend to'g'risidagi tushuncha o'zgargan ancha. Shundan keyin bir yangi brend ham yaraldi. Shu bir kunlik anaqamizdan keyin zo'r. Ha, u ham bir hozir eksport chetda eksportdan qildi. O'sha brendimiz bo'yicha yaxshi, xudo xolosa natija endi bu qanaqa bo'lchimiz natijani? Juda ham yuqori natija, chunki to'g'ri ko'p suhbatlarda bo'lamiz, ko'p treninglarda bo'lamiz, boshqa, lekin bu o'sha yo'lanishi eng yuqorisi sizda bo'lgan bu, ya'ni haligi effekt berishi, manfaatligi. O'shanga uchun ham biz sizni tanladik mana. Rahmat. Xudo xolisi bugun ham manfaatli bo'ldi. Men juda xursandman, to'g'risi menga aziz aytgan paytida bizni direktorimiz Aziz Hasanov hamma biladi. O'shaga bemalol aziz deb aytganman. Bizni aziz mana shunaqa o'quvchilaringizdan birlari mashaqa kompaniyasini kompaniyalarni hamma o'sha deylik dilerlar bilan o'sha top rahbarlar bilan top menejerlar bilan hamma bilan kelishayotgan ekan. Mana shunga nima deysiz dedi. Men to'g'risi ochiq xursand bo'ldim bu narsadan. Rostdan. Men aytdimki, biz nima qilib bera olamiz dedim. Keyin sizni maqsadingizni aniqingizni aytganingizda men yanada xursand bo'ldim. Nimaga? Chunki bizaku 10 yildan beri gapirib kelyapmiz. Lekin buni aktiv bir harakatga tushirib, mana sizdagi harakat qilib, mana shularni olib kelib shuncha joyga. Men bilaman bu arzon joy emas. Misol ularni Istanbulda yashashi bor, boshqasi bor. Ularni mana shunaqa treningi bor, boshqasi bor. Ularning hammasi o'ziga yarasha xarajat. Lekin mana shu narsaga kirishibsiz, men sizni avvalo tabriklayman. Va boshqa kompaniya rahbarlariga ham aytgan bo'lardim. Mayli boshqa shaharda bo'lsin, boshqa bo'lsin, lekin baribir mana siz o'qidingiz, siz ozgina o'sdingiz. Lekin yon atrofingizdagi odamlar ham o'smasa bu qiyin bo'ladi biznesni yuritish. O'zingiz sezdingizmi shu narsani? Albatta, albatta. Ularga gapiraverasiz, planka qo'yaverasiz, deylik yillik rejalarni qo'yaverasiz, lekin ular tayyor emasda endi buni qabul qilishga. Shu o'sha siz chiqishsizmi, demak siz bilan birgalikda atrofingizdagi o'sha ya'ni komandani tepeting bo'lmasa ham shu birgalikda o'stirish kerak ekan. Agarda bo'lmasa u ham haligi xuddi siz bir tushunmayotgandek atrofingizdagi odamlar sizni tushunmayotgandek ko'rinib ham qolar ekan. Keyin o'ylab ko'rsangiz
bulaga deyman bilim shart. Bular ham o'sha suhbatlarda bo'lish kerak, pergovorlarda bo'lish kerak va ustozlardan o'sha ozgina emotsiya, ya'ni o'ziga anaqa yangilik olish kerakda, keyin o'sha sekin-sekin etap-metap birgalikda bir-birimizni tushuna boshlar ekanmiz, o'sha bir anaqalar o'shanga uchun ham bu mehmonxona bu anaqa qilishimiz xotirjamlik, ya'ni o'sha hamma narsa joy-joyida bo'lsa ham inson bir narsani qabul qilishi yaxshi bo'ladi. Shunga shu mehmonxonadan anaqa qildi, xudo xolisa manfaatli bo'ladi inshaalloh. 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 Xudo xolisa bugun bizning rejamizda bugun umuman hammani to'g'ri maqsad qo'yishi, ya'ni umuman kompaniyani va o'zini hayotini to'g'irlash uchun, chunki har bittasi bitta hayotda, har bittasi baribir kompaniyani maqsadi, missiyasi bilan birga bo'lganidek, lekin baribir undan ham oldin o'ziniki turadi-da. Shuning uchun birinchi shuni to'g'irlaymiz inshaalloh. Va biznesda qanaqa qilib samarali harakatlar qilish mumkin, shu haqida gaplashamiz. Inshaalloh bugun sizning kompaniyangiz uchun, sizning komandangiz uchun juda bir samarali trening bo'ladi inshaalloh. Rahmat katta qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xush kelibsizlar Istanbulga.